Bolalar, umuman inson hayoti har qanday narsadan ustun, ammo yuqoridagi kabi holatlarda bu qoidani unutgan, ayniqsa oq xalat egalarining xatti-harakatlarini hech nima bilan oqlab bo'lmaydi. Bu borada haydovchilarning ham beparvolik va yo'l harakati qoidalariga befarq munosabati ortidan og'ir oqibatlar yuzaga kelayotganini misol qilib keltirishimiz mumkin. Kuni kecha ham ijtimoiy tarmoqlarda piyodalar o'tish yo'lagida bolalar hayoti xavf ostida qolganligi aks etgan tasvirlar keng muhokamalarga sabab bo'ldi. Ushbu voqea Namangan viloyatida ro'y bergan. Unga ko'ra, piyodalar o'tish yo'lagidan o'tayotgan 2 nafar maktab o'quvchisini Damas avtomashinasi urib yuborishiga oz qolgan. Tafsilotlar batafsil lavhada. Kuni kecha ijtimoiy tarmoqlarda Damas rusumli transport vositasini piyodalar o'tish yo'lidan kesib o'tayotgan bolalarga yo'l bermay, ularning hayotini xavf ostiga qoldirgan holat keng tarqalib, hamyurtlarimizning haqli e'tirozlariga sabab bo'ldi. Holat yuzasidan Namangan viloyat ichki ishlar boshqarmasi jamoat xavfsizligi xizmati, yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi xodimlari tomonidan surishtiruv ishlari olib borilib, avtomashina jarima maydoniga joylashtirildi. Haydovchiga esa qonunda belgilangan tartibda ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirildi. Soat 8:15 larda o'zim boshqarib kelayotgan mashina avtomobilimda ketayotganimda peshoxoddan ko'rmay qolgan holatimda mashina orasidan tez holatda yosh bolalar yugurib bordi. O'zim ham qo'rqib ketdim. Tasvirlarga diqqat bilan e'tibor qaratsak, ushbu xavfli holatning kelib chiqishida yana bir muhim omil piyodalar o'tish yo'lagi oldida Spark rusumli transport vositasining to'xtash qoidasini qo'pol ravishda buzib qoldirilgani bo'lganini anglash qiyin emas. Agar Spark haydovchisi mazkur qoidabuzarlikka yo'l qo'ymaganida, piyodalar o'tish yo'lagidan harakatlanayotgan bolalar Damas haydovchisi uchun to'liq ko'rinishi ta'minlangan bo'lardi. Bu esa haydovchiga o'z vaqtida tezlikni kamaytirish, to'xtash va piyodalarga yo'l berish orqali harakat xavfsizligini ta'minlash imkonini bergan bo'lar edi. Ish joyimga ketayotgan paytimda zarurat bilan to'xtab qoldim. Peshoxodga hammalaringdan uzr so'rab qolaman. Boshqa bu ish takrorlanmaydi. Afsuski, so'nggi paytlarda ko'plab haydovchilar uchun piyodalar o'tish yo'lagi vaqtincha to'xtab turish joyidek qabul qilinmoqda. Qaysidir haydovchi yo'lovchi tushirsa, yana qaysidir haydovchi shu atrofdagi ishini bitirish uchun aynan piyodalar o'tish yo'lagi oldida avtomashinasini qoldiradi. Bu esa yuqoridagi kabi hodisalarning yuzaga kelishida omil bo'lmoqda. Ushbu holat yuzasidan Damas rusumli transport vositasi haydovchisiga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 128-moddasi 1-qismiga asosan hamda Spark rusumli transport vositasi haydovchisiga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 128 prim 6-moddasi 1-qismiga asosan ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirildi. Xayriyatki, bu holatda bolalarga hech qanday shikast yetmadi, biroq bu xotirjamlikka berilishga asos bo'lmaydi. Hurmatli ota-onalar, farzandlaringizni yo'llardagi harakatini nazorat qiling. Ularga yo'lni kesib o'tishda imkon qadar hamroh bo'ling. Bolalar yolg'iz harakatlanganlarida avtomashina uzoqdaligiga ishonch hosil qilgachgina qatnov yo'lini yugurmasdan kesib o'tish lozimligini har kuni o'rgatib boring. Haydovchilardan esa yo'llarda mas'uliyatli bo'lishni, piyodalar hayotini xatarga qo'ymaslikni, piyodalar o'tish yo'lagiga yaqinlashganda tezlikni pasaytirib harakatlanishni talab qilamiz.